Ichki ishlar vaziri general leytenant Polat Bobojonov boshchiligidagi Respublika ishchi guruhi Buxoro viloyatining 13 ta shahar tumanlaridagi 544 ta mahallalarda istiqomat qilayotgan aholining osoyishta va farovon hayot kechirishlari yo'lida amalga oshirilayotgan ishlar natijadorligini sektorlar kesimida o'rganish, aholi bilan bevosita muloqot qilish hamda hududlardagi kriminogen vaziyatni yanada barqarorlashtirish maqsadida o'rganish ishlarini olib bordi. Ushbu jarayonlarda asosiy e'tibor prezident tomonidan 2021 yil 29 noyabrda imzolangan O'zbekiston Respublikasi jamoat xavfsizligi konsepsiyasini tasdiqlash va uni amalga oshirish chora-tadbirlari to'g'risidagi farmonida belgilangan vazifalar. 11 fevral kuni yo'l harakati xavfsizligiga bag'ishlangan videoselektor yig'ilishida berilgan topshiriqlar ijrosini ta'minlash bo'yicha amalga oshirilgan ishlarga qaratildi. Dastlab G'ijduvon tumani Fayzulla Xo'jayev mahallasiga biriktirilgan profilaktika inspektori, hokim yordamchisi, yoshlar yetakchisi, xotin-qizlar faoli hamda mahalla raisining o'zaro hamkorlikdagi faoliyati o'rganildi. Shuningdek, tuman sektor rahbarlarining tadbirkorlikni qo'llab-quvvatlash qishloq xo'jaligi va boshqa sohalardagi tashabbuskorligi tahlil qilindi. Xonadonlarni 4 ta toifaga bo'lib oldik. Ehtiyojmand aholi, mana ehtiyojmand xonadon, o'rta xonadon va ehtiyojmand nogiron bor xonadon, namunali xonadon. Hozirgi vaqtda shu ehtiyojmand xonadon bilan ehtiyojmand nogiron xonadonlar bilan ishlayapmiz. Hozirgi kunda ishsizlarimiz kamaygan, ishsizlarimizni shu har doimki ishlarga o'z-o'zini band qilish va imtiyozli kreditlar asosida chorvachilik, xizmat ko'rsatish va ishlab chiqarishga kreditlar olib berib band qilganmiz. Ishchi guruh mas'ullari 4-chi sektor hududida joylashgan kichik sanoat zonasida tashkil etilgan Alp Kamol Fayz mas'uliyati cheklangan jamiyati faoliyati bilan tanishishdi. Mazkur korxona trikotaj mahsulotlari va eshik romlar ishlab chiqarishga ixtisoslashgan bo'lib, 30dan ortiq mahalliy aholini ish bilan ta'minlagan. Tumanning Guliston mahallasidagi 45-son maktabda o'quvchilar uchun yaratilgan sharoitlar o'rganildi. Maktabda tashkil etilgan IT mutaxassislarni tayyorlashga mo'ljallangan sinf o'quvchilar bilan suhbatlashildi. Shu yerning o'zida psixolog inspektor o'quvchilar bilan ishni tashkil etish borasidagi faoliyat bo'yicha taqdimot qildi. Shundan so'ng G'ijduvon hamda Shofirkon tumani ichki ishlar bo'limlarida xodimlar va fuqarolar uchun yaratilgan sharoitlar ko'zdan kechirildi. Hududlarda jinoyatchilikni mahallabay jilovlash hamda keskin oshgan jinoyatlarni kamaytirish bo'yicha mas'ullarga topshiriqlar berildi. Shofirkon tumanida aholi bandligini ta'minlash bo'yicha keng ko'lamli ishlar amalga oshirilgan bo'lib, Buxoro Astex mas'uliyati cheklangan jamiyatiga qarashli zamonaviy tikuvchilik fabrikasi shular jumlasidandir. Mas'ullar korxona faoliyati bilan yaqindan tanishdilar. Ushbu korxona 1200 nafar fuqaroning bandligini ta'minlagan. Ishlab chiqarilgan mahsulotning 80% xorijiy davlatlarga eksport qilinadi. Korxonani ishga tushirishdan asosiy maqsad, demak, paxta tolasini chuqur qayta ishlash, tayyor mahsulotni eksportiga erishish. Bu yerda loyiha qiymatimiz 92 milliard so'mdan iborat bo'lib, asosiy uskunalar Turkiya davlati va Yaponiya davlatidan olib kelingan. Bu yerga asosiy mahalliy yoshlar, xotin-qizlarimiz ish bilan ta'minlangan bo'lib, korxona 1 yilda 10 million dona trikotaj mahsulotlarini tayyor mahsulot ishlab chiqarish quvvatiga ega. O'zbekiston Respublikasi prezidentining avtomobil yo'llarida inson xavfsizligini ishonchli ta'minlash va o'lim holatlarini keskin kamaytirish chora-tadbirlari to'g'risidagi qaror ijrosini ta'minlash bo'yicha viloyat ichki ishlar boshqarmasi, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasida amalga oshirilayotgan ishlar tahlil qilindi. Xususan viloyat yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi ekspluatatsiya montaj bo'linmalari faoliyati bilan tanishildi. Soha faoliyatiga aloqador texnikalardan tortib xodimlarga yaratilgan sharoitlar ko'zdan kechirildi. Ushbu bo'limda uzoq yillar davomida samarali xizmat qilib kelayotgan barcha xodimlar uchun minnatdorchilik dasturxoni yozib, tashakkurnoma hamda qimmatbaho esdalik sovg'alari taqdim etildi. Buxoro tumanidagi o'rganishlar davomida esa Rabotqalmoq mahallasida yangi qurilayotgan majmuaning qurilish jarayonlari bilan tanishildi. Ichki ishlar vaziri o'rganishlar davomida Qorovulbozor tumani, Imom Buxoriy mahalla fuqarolar yig'ini va tuman ichki ishlar bo'limi 539-son huquq-tartibot maskani binosida xodimlar va fuqarolar uchun yaratilgan sharoitlar bilan tanishdi. Shu yerning o'zida sektor rahbarlarining jinoyatchilikni mahallabay jilovlash va aholi muammolari bilan tizimli ishlashdagi faoliyati o'rganildi. Shuningdek, mahalla raisi, profilaktika inspektori, hokim yordamchisi, yoshlar yetakchisi va xotin-qizlar faolining o'zaro hamkorlikdagi faoliyati o'rganildi. Qorovulbozor tumani Buxoro agroklaster mas'uliyati cheklangan jamiyati tomonidan lalmikor yer maydonida ekilgan paxta dalasida tomchilatib sug'orish amaliyoti o'rganildi. Viloyat, tuman, shahar ichki ishlar bo'limlari rahbarlari va o'rinbosarlar ishtirokida o'rganishlarning amaliy natijalari muhokamasiga bag'ishlangan yig'ilish o'tkazildi. Tanqidiy ruhda o'tgan yig'ilishda Ichki ishlar vaziri Polat Bobojonov prezidentimiz tomonidan 2021 yil 12 fevral kuni Ichki ishlar vazirligi hay'atining kengaytirilgan majlisida berilgan topshiriqlar, jamoat xavfsizligi konsepsiyasida belgilangan vazifalar, 2022 yil 11 fevral kuni yo'l harakati xavfsizligiga bag'ishlangan videoselektor yig'ilishida berilgan topshiriqlar ijrosini ta'minlashga alohida e'tibor qaratish lozimligini ta'kidladi. Sodir etilayotgan jinoyatlar tahlilidan kelib chiqib, kriminogen vaziyatni yanada barqarorlashtirish maqsadida
maqsadida har bir tuman, shahar ichki ishlar bo'limlari boshliqlari va mazkur hududlarga biriktirilgan viloyat ichki ishlar boshqarmasi rahbar xodimlari tomonidan joylardagi vaziyatning chuqur tahlili asosida jinoyatchilikni jilovlash, mavjud muammolarni aniqlash va ularni bartaraf etish bo'yicha aniq takliflar tayyorlash vazifasi yuklatildi. Xizmat faoliyati davomida kamchilikka yo'l qo'ygan rahbarlarning bir guruhi intizomiy jazoga tortildi. O'z xizmat vazifalariga istiqdildan yondashgan, namunali xizmat qilib hamkasblariga o'rnak bo'layotgan bir guruh xodimlar turli darajadagi mukofotlar bilan taqdirlandi.